almost geldik. Oxirgi cho'qqimiz qoldi. Va mana vaa! Manzara. Voy zot. Bolalar hammasi o'tdi. Farhod, Jamshid, Husan pastda uxlayapti. Mana ana pastda ko'rishingiz mumkin uni. Ana yana bitta mo'lini. Mana manzara. Naqadar go'zal bu, olam. Yo'q, ay. Kim? Sen nerede? Husan pastda hamdi. Sen yana chiqdi yo. Alan chiqdik. Cho'qqimiz mana shu. Qani ketdik bo'ldi. Uchini. Qolishmasdan. Jamshid shod bo'lib chiq faqat. Ehtiyotkorlik. Bo't. Apasini toshli bo't pastlik ketgan. Ne kadar ekstrem situasyon. Hammasi excited bo'tdan chiqmaymiz, boshlardan chiqamiz. Bo't uje ketdi pastga qarab, toshga qarab ketasiz. Dumalasiz. Ehtiyotkorlik. Sekin asta. Tanasi chiqib qoldi. Farhod chiqib qoldi orqamizdan. Birze boy. Ana. Yo'q, mana bu hali mana. Azgin chiqib qoldi. Shunday happini bosdim. Na bo'la qoli. Va nihoyat. Qani. Chiqdik, birodar. Naqadar olam go'zal, yig'lagani ketyapti. Bahama. Tabiat. Tog'ni cho'qqizdamiz. Bizdan baland cho'qqi yo'q hozir. En tepasidamiz. Pastlikni ko'rsanglar. Bilmadim. 4000 5000 metr pastlik bo'lsa kerak. Hamma yo'q. Oh, farqi yo'q. Bilim, mana qaray cho'qimizni ko'rasizmi?